Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Uzarki va agentligi axborot xizmati navbatdagi video bayonotini sizga taqdim etadi. Mana hozir biz turgan joyimiz Toshkent shahrining qoq markazida Toshkent fotosuratlar uyini oldida turibmiz va meni oldimdagi turgan mana shu reklama bannerdan ko'rishingiz mumkinki, bu yil ham yana Uzarki agentligi an'anaviy foto ko'rgazmasini hurmatli yurtdoshlarimizga taqdim etadi. Aynan o'zbek ayoli o'tmish nafosat kelajak ramzi nomli endilikda an'anaviy 2-chi respublika foto ko'rgazmasi bu yilgi mavzusi O'zbekiston xotin-qizlari ta'lim sohasida deb nomlandi va aynan mana shu mazmundagi O'zbekiston kinofotofoni hujjatlari milliy arxivida saqlanib kelayotgan nodir arxiv hujjatlari, jumladan foto hujjatlar, kronika hujjatlari bugun mana shu foto suratlar uyida keng jamoatchilikka taqdim etiladi. Va bugungi ko'rgazmani aytib o'tish kerakki, nafaqat O'zarxiv agentligi, balki O'zbekiston Respublikasi Badiiy akademiyasi hamda O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi bilan hamkorlikda o'tkazilmoqda. Bu yil mana hamkorlarimiz safiga O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi ham qo'shilgan. Va ko'rgazmada avvalgi yilda 150 dan ziyod arxiv hujjatlari ko'rgazmaga namoyish etilgan bo'lsa, bu yil 200 dan ziyod arxiv hujjatlari o'tgan yil ham va undan oldingi yillarda ham namoyish etilmagan o'ta qiziqarli bo'lgan arxiv hujjatlari bugun ko'rgazmadan o'rin oldi va ushbu ko'rgazma 6 martdan 11 mart kuniga qadar davom etadi. Barcha yurtdoshlarimizni mazkur foto ko'rgazmadan bahramand bo'lishga taklif etib qolamiz. Xotin-qizlarning 7 nafar akademik, 271 nafar fan doktori, 1411 nafar falsafa doktori darajasi.